Deding? Ey, nima qilding? Man emas. Shahroz milisa keladi. Man emas, man hozir to'xtataman, to'xtat. O'zi milisa keldi, ikkalamiz ham qamaydi sani. San qizingga mana beraka. Beraka. Ibe? Achchiq sindirdingmi? Yo'q, yopishadi. Hasratimga yopishadimmi? Hasratim. Bo'lsin. Shuni ham sindirdingmi? Pulimiz yo'q, buni qayerdan to'laymiz? Tasha. Aka, mana poyezd bahona tanishdik ham. Shunday, shunday. Sen jiran bilan lekin borku. Вообще qiziq bachadan. Ebe. Aka, nima edi u, nima edi, to'xtating. Stop kranni bosdingmi? Yo'q. San stop kranni bosmasang, cho'lning o'rtasiga poyezd hasratimga to'xtaydimi? Hasratim bor. Poyezd to'xtadi. Man qo'rqmadim. Jera, привет. Ha? Mashinangga klient topdim, o'shani aytayin. Bir kun haydashga bersam, shappi klient topding. Zo'r narx lekin. Qancha? 1000 dollar. Nima qilding? Hech nima, qit kamaz bosib tamom, u qolgan joyi. Beraki, beraki, bachcha, nima qilding? Hasratim bor.